Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi joyimiz 3 tane joyimiz bor ekan, hurmatli obunachilar. Adresine kelib o'tadigan bo'lsak, adresi Chekkaparnik ko'chada ko'rib o'tasizlar. Ko'chalarimiz asfalt bo'lgan, hurmatli obunachilar, joyimizni eldilar ham steshka bo'lib, travitellar sepilib, taxlanib turibdi. Joyimizni kvadratlarına kelib o'tadigan bo'lsak, bu joyimiz 250 kvadrat, hurmatli obunachilar. Bu joyimiz 200 kvadrat, bu joyimiz 160 kvadrat, hurmatli obunachilar. Ellilari zinoning zonalari bor, steshkalar bo'lgan. Ellilari sokullarına kafellarni qo'yib, travitellarni sepib, alifallar bilan tarnalari tushib, hamma vaji tax bo'lib turibdi. Video davomida ko'rib o'tasizlar, hurmatli obunachilar. Belki joyimizdan boshlaydigan bo'lsak, Xudo xohlasa video davomida ko'rib o'tasizlar. Videomizni oldindan bir like bosib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Har kimga kamida 2 joydan nasib etsin. Demir eshiklarni ko'rib o'tasizlar. Qimmatidan, zo'ridan, yaxshisidan qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Shumkalaridan чистый ko'rib o'tasizlar. Bu joyimiz шпаклёвка holatda turibdi, hurmatli obunachilar. Bu yerimizda раковина joyi, раковина lari hamma vaji tax bo'lib turibdi. Kanalizatsiyalari, suvlari hamma vaji chiqib turibdi. Xudo xohlasa to'g'ri qistirib beradilar. Ustalar ishlab turibdi ekan, hurmatli obunachilar. Bu yerda nasos joyi, suv hamma vaji kelib turibdi. Отопление trubalar ham chiqib turibdi. Batareyalarni ham olib qo'yibdilar, hurmatli obunachilar, qistirib beradilar. Xudo xohlasa, aynalarni ko'rib o'tasizlar. Qimmat akfa aynalardan, коричневый цвет dan qistirilgan, hurmatli obunachilar. Bu yerimiz dalani, dalandan dum keng tushgan потолок larni shakllanib berib, yasab, cho'tkatib taxlagan ekanlar, hurmatli obunachilar. Bu yerlar ham dum keng tushgan. Bu joyimiz aytib o'tganimdek 250 kvadrat, hurmatli obunachilar. Eshiklari MDF eshiklar, eshiklarni ko'rib o'tasizlar. Eshiklar ham qimmatidan, yaxshisidan, zo'ridan qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Joyga pulni ayamoqallar, xonalar ham dim keng tushgan, ko'rib o'tasizlar. Bu joyimiz mehmonxonasi, ya'ni zali, zalini ham ko'rib o'tasizlar. Figuralar berib, cho'tkatib taxlaganlar. Bu yerlar ham keng tushgan, pollari ikki слой laklanib, zo'r bo'lib turibdi. Xudo xohlasa, endi batareyalar ham hamma vaji taq bo'lib, раковина lari bilan turibdi, hurmatli obunachilar. Joya o'xshim gap yo'q. Bu joyimiz variantlarına keladigan bo'lsak, ikkilamchiga chiqadi. Ikkilamchiga lekin налог chiqadi. Yana bir varianti наличка variant, hurmatli obunachilar. Bu joyimiz спальный si, спальный si ham eshiklari MDF yaxshi eshiklardan, qimmat eshiklardan qo'yilgan, hurmatli obunachilar. High-tech usuldagi eshiklardan. Bu yerlar ham шпаклёвка urilib, taxlanib, однотонный bo'lib turibdi, hurmatli obunachilar. Bu yerdan ham oynalarni qo'yib o'tib ketganlar. Bu joyimiz yana bir спальный si. Общий 3 tane спальный, bir zal, bir кухня, bir санузел i bor. Bu joyimiz ham xonalar ham keng tushgan, hurmatli obunachilar. Pollari laklanib, zo'r bo'lib turibdi. Шикарный joy, yashasang yashagin joy. Xohlasanglar remont etib ham beradilar, ustuna доплата etsanglar, hurmatli obunachilar, cho'tkatib remontini oboylarni urib, zo'r etib taxlab beradilar. Xohlasanglar ishi durushidan sotadilar ekan. Hurmatli obunachilar, bu yerimiz кухня si, кухня sidan kafelarni qo'yib, kanalizatsiya, suv точка lari hamma vaji kelib turibdi. Котёл lari, boshqa vajlari hamma vaji taq, Ariston, Pariston hamma vaji taq bo'lib turibdi, hurmatli obunachilar. Bu yerimizda yana bir спальный si. Bu спальный si ham dum keng tushgan, потолок lar однотонный, шпаклёвка urilgan ikki слой. Pollar laklanib turibdi, oynalar yaxshiroq, oynalardan, akfa oynalardan, qimmat zo'r oynalardan qo'yilgan, eshiklari shu high-tech usuldagi eshiklardan qo'yilgan. Bu yonimizda санузел i, санузел ni ham vannasi ham, unitazi, раковина si hamma vaji bor. Suvlari kelib turibdi, Ariston uchun, boshqasi uchun rozetkalar qo'yilib, galagerlar uchun simlar tashalib ketgan, hurmatli obunachilar. Kafelar ham yaxshisidan, zo'ridan qo'yilgan. Videosidan ko'rib o'tasizlar. Ulug'li kafelardan, qimmat kafelardan qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Bu yonimizda bir kir saradan yeri bor. Buni ko'rib o'tasizlar. Bu ham demir eshiklarni qo'yib, chotga taxlab ketganlar. Bir kir saraga joyi bor. Bu ham bu bitta keng yer. Bog'i yo'q. Yetari sho'rbak, где-то bir 1 metre 8 metr ya 7 metr, hurmatli obunachilar. Bu joyimizni bahosini keladigan bo'lsak, bahosi 650 million so'm, hurmatli obunachilar. Agar manga yo'q, durishi kerakmidi, xolos, manga remont etib, cho'tka etib, yasab bergan etib, oboylarni qo'yib, taxlab beringlar desanglar, ustuna ozgina доплата bo'ladi. Egalari bilan telefonda gaplashib, ko'rishib, Ustida yarashib olaverasizlar. Xohlasanglar yo'q, mana shu dushni olaman desanglar, bahosi 650 million so'm. Aytib o'tganimning 600 250 kvadrat, hurmatli obunachilar. Endi bergi joyimizga o'tamiz, xudo xohlasa. 200 kvadratlik joyimizga. Eldilarına yine bog'lari dim keng tushgan, hurmatli obunachilar. Oldinda bog'i bor, arkasida bog' yo'q bo'lgani bilan oldilari dim keng tushgan. Площадка. Ko'chalar ham asfalt bo'lib toqlanib turibdi. Yopni bo'yi. Havo zo'r, ochiqlik. Ko'rib o'tasizlar. Местоположение si ham zo'r. Hurmatli obunachilar, bu ham shu demir eshiklari yaxshi eshiklardan, qimmat eshiklardan qo'yilgan. Hurmatli obunachilar, joyimizning ichiga kirgandan свет lar yonib, joyimiz xushroy bo'lib sizlarni kutib turibdi. Ko'rib o'tasizlar, прихожка si, прихожка si to'rtli pol bo'lgan, раковина lar qimmat раковина lardan, ulli раковина lardan qo'yilgan, kafellar tashalib ketgan, смеситель lar ham yaxshisidan, zo'ridan qo'yilgan. Avtomatlar ham xonasini dunyo avtomatlardan qo'yganlar. Обой larni ham ko'rib o'tasizlar, обой lar ham мощный, zo'r обой lardan, qimmat обой lardan qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Pollari yaltirab, laklanib turibdi. Bu yerdan ham lyuki, podvali bor, hurmatli obunachilar. Bu yerimizni davomini ko'rib o'tasizlar. Xohlasanglar, bu yerdan ham bir уголок qo'yib, bu yerdan ham kelgan mehmonlarni suv bersanglar bo'ladi, hurmatli obunachilar. Bu yonimizda ham mehmonxonasi bor. Ko'rib o'tasizlar. Bu yerdan ham lampochkalarni taqlab, подставка larni qo'yib, mebellarni qo'yib, cho'tkatib taqlab, вид berib yasaganlar. Lyustralar ham qimmat, zo'r lyustralar qo'yilgan, hurmatli obunachilar, ko'rib o'tasizlar. Joyimiz шикарный bo'lib, zo'r bo'lib turibdi, o'ta darajada dahshat. Joyimizda gap tapadan yeri yo'q. Xohlasanglar, bergi joyni ham, bu joyni ham shundatib remont etib beradilar. Ustida gaplashsanglar, доплата etsanglar, xudo xohlasa, cho'tkatib shundatib вид berib, cho'tkatib yasab taqlab beradilar. Bu yerimizda televizonalarni ham ko'rib o'tasizlar. Cho'tki bo'lib, zo'r bo'lib turibdi, hurmatli obunachilar. Lyustralar ham, mehmonxonasidagi lyustralar ham yaxshisidan, qimmatidan, zo'ridan qo'yilgan. Потолок larni ham shakllarni berib, cho'tkatib, вид berib yasab o'tib ketganlar, hurmatli obunachilar. Pollarimiz laklanib turibdi, ramkalatib, cho'tkatib taqlaganlar. Аккуратно etib, aji-buji etib tashlamaganlar, hurmatli obunachilar. Galagala tashlab o'tib ketilgan chetlarini ko'rib o'tasizlar. Batareyalar ham 15 dona qo'rg'ali batareyalardan qo'yib o'tib ketganlar. Akfaynalar, hurmatli obunachilar, yaxshisidan, qimmatidan, zo'ridan qo'yib o'tib ketganlar. Eshiklar ham ko'rib o'tasizlar. Eshiklar ham high-tech eshiklardan, qimmat eshiklardan qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Oynali eshiklardan qo'yib o'tib ketganlar. Yonimizda спальный si, спальный si ham dim keng tushgan, спальный si ham антикварный lyustralardan, qimmat, zo'r lyustralardan qo'yib o'tib ketganlar. Обой lar bor. Pollarimiz laklanib turibdi. Batareyalar ham qo'yib o'tib ketganlar, akfaynalar ham bor bu yerda, hurmatli obunachilar. Потолок lar однотонный remont etilgan. Joyimizda общем gap tapadan yeri yo'q. Hurmatli obunachilar, sizlar ham kamida shunday joylardan nasib etsin. Ko'rib o'tasizlar. Yalnız свет ini ham yoqib qo'ysak, xudo xohlasa. Bu yerlarimizda yana свет lar yonib, cho'tka bo'lib taqlanib turibdi. Bu yerlarni ham ko'rib o'tasizlar, hurmatli obunachilar, потолок larni ham cho'tka tortib o'tib ketganlar. Yonimizda спальный si, bu yerda общий 3 dona спальный, bir dona mehmonxona, bir dona кухня, bir dona санузел i bor. Ozgina kesaradan bog' ham bor, hurmatli obunachilar. Bu yerimizda yana bir спальный, спальный sini ham lyustralarni qo'yib, обой larni qo'yib, urib, batareyalarni qo'yib o'tib ketganlar. Batareyalar yana ustuna ozgina доплата bo'ladi. Qo'yiladi batareya. Shunda ko'p qo'rg'alar bo'ladi. Xudo xohlasa, hurmatli obunachilar. Ko'rib o'tasizlar. Joyimiz dim шикарный, kamida sizlar ham shunday joylardan birsa nasib etsin, hurmatli obunachilar. Bu yerimizda yana bir спальный si, bu спальный sidan ham lyustralarni qo'yib, обой larni urib, pollari laklanib, po'ketlarni qo'yib o'tib ketganlar, hurmatli obunachilar. Oynalar ham akfa oynalardan, yaxshi oynalardan qo'yilgan. Joyimizda общем gap topib bo'lmaydi, hurmatli obunachilar. Bahosi ham zo'r. Kvartiradan korpusdan 1000 marta shunday joylarni ozgina ustiga qo'shib, og'alaring yaxshi men deb o'ylayman, meni fikrimcha. Muammo janjal degan narsa bo'lmaydi qo'ng'ishlar bilan. O'zlaringlar ham o'zlaringiz sulton bo'lib girib chiqib yuraverasizlar. Санузел ida to'pli poli bor, hurmatli obunachilar, прихожка sida to'pli poli bor, aristoni bor, unitazi bor, vannasi bor, раковина si ham bor. Turkmanniki раковина si, vannasi ham yaxshisidan qo'yilgan. Unitazlar ham российский unitazlardan qo'yilgan. Aristonlar ham 50lik Royal aristonlardan qo'yib o'tib ketganlar. Смеситель lar ham, душевой lar ham bor, hurmatli obunachilar. Смеситель larni ko'rib o'tasizlar. Qimmat, yaxshi lyustradan qo'yib o'tib ketganlar, hurmatli obunachilar. Joy dim dahshat bo'lib tushgan. Yanimizda кухня si, кухня sidan ham kafellari bor. Rolls котёл lardan qo'yib o'tib ketganlar, турецкий котёл lardan filtri, hamma vaji gazi, свет i, hamma vaji kelib turibdi, kanalizatsiyalar ham bor, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, to'g'ri kirib, ko'chib yashab o'tib ketaverasiz, yashayverasizlar. Bu yerimizda подвал lar ham bor, hurmatli obunachilar, под usti aka. Yanimizda kisradan xonalar ham bor. Joyimiz yoqdi degan umiddaman, hurmatli obunachilar. Joyni ko'rib o'tasizlar. Вид i dim zo'r bo'lib tushgan. Sizlarga shunday turib kengdan tushirib o'tsam, videomni ko'rsatib o'tadi. Joyimiz bahosini keladigan bo'lsak, bahosi 650 million so'm. Bu yerimiz 200 kvadrat, hurmatli obunachilar. Bu yonimiz 250 kvadrat, bu yonimiz 160 kvadrat. Sizlar ham kamida shunday joylardan nasib etsin. Videomizga bir like bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, egalari bilan gaplashib, ko'rishib, kelishib olaverasizlar. Xohlasanglar bu joyni ham shunday remont etib beradilar, xohlasanglar bu joyni ham shunday remont etib beradilar. Ustidan ozgina доплата bo'ladi, hurmatli obunachilar. Esa garaji bor, 160 kvadrat joyimizni ko'rib o'tamiz. Video davomida bir like bosib turinglar. Sizlar ham kamida shunday joylardan birisi nasib etsin, hurmatli obunachilar. Aytib o'tganimdek, joyimizda налог chiqadi.